onda sonda yana multiradar deb pameh berib qo'yapti. Xo'sh, bir GPS активно. Экстра приглушение. Язык. Перезагрузка устройства. Мультирадар. yana takrorlanyapti mana shu narsa. Вообще bitta bu emas. Yonimda GPS активно. GPS ulangandan keyin erta rejim bezuvga tushdi. Hozir kerakli tezlikdan o'tganimdan keyin yana pameh berib boshlaydi. Mana. Boshlaydi. Hozir Doppler Pro. GPS активно. Buni hozir bir sudrab berib olamiz. Меню экстра. Язык. Перезагрузка. Zavod sozlamalariga qaytardim. Mana Скат. skat deb ham pameh berib qo'yapti. Mayli, uni o'chirib qo'yamiz. Меню настроек. Диапазон К. Меню настроек. Язык. Перезагрузка устройства. Меню настроек. Автоматический переход. Диапазон К. Включено. Вы. GPS активно. Камера на 70. Четыреста. 200. Baza bo'yicha ogohlantiryapti, lekin deteksiya bermayapti lochinlarga. Xudoga shukr, shunisini to'g'ri aytdi. Baza bo'yicha. Камера на 70. Ikkala radar ham baza bo'yicha bir xil ogohlantirish berdi. 300 metrdan, 300 dan ziyod metrdan Neonline 77 Black 200. Wi-Fi Black deteksiya berdi. Lekin Doppler Pro jim. Juda ham kamchiligi ko'p ekan. Вообще-то kamchilik. Baza bo'yicha ogohlantiryapti. Aynan mana shu detektor Doppler Pro juda ham pamehi ko'p ekan. 2 soatdan keyin boshqacha sistemada ishlab qolib, skat, multiradar ana shunaqa muammolarga duch kelyapman. Buni mijoz ko'rib bering deb
sinash uchun men ko'chaga olib chiqqan edim. Yo'q, bu juda ham muammosi ko'p ekan. Endi bilmadim, qaysidir partiya shunaqa kelgan, bunaqa muammo bilan mijozlar qiynalib qolishi mumkin-da. Undan ko'ra hozir mijozni o'ziga aytaman, buni mijozga aytaman, shu olgan joyingdan yoki o'zing hal qil deyman-da, xullas. Ko'p ekanda Doppler Pro'da. Mana pamir zonasi. Hatto bundan Sochi Pro ham sifatliroq-da, aynan Sochi Pro bundan kuchliroq demoqchiman hozir. Mana bunaqa muammosi ko'p bo'ladigan bo'lsa. Keyin ham Silverstone'ning mana shu baza bo'yicha juda ko'p xatoliklari bor. Mana shu lokatsiya nuqtalari bo'yicha juda katta kamchiliklari bor ekan. Ertaroq, kecha aytishi, 100 joyda 60 deyishi, 60 joyda 50 deyishi, u bazani kiritayotganda shu aholi punkti bilan yoki markazlashganmi u, necha tezlik u yerda, buni aniq ma'lumot bilan kiritsa yaxshiroq bo'ladi. Peak Vision 70. Камера на 70. 200. Skatni o'chirmabman-da. Peak Vision. Peak Vision deb deteksiya ham berdi, hatto Neoline. Lekin Doppler Pro baza bo'yicha ogohlantirib bo'ldi. Mana. Mana shu tentak tutib qoldi-da yana. Qarang. Voy, nima qilish mumkin buni bilmayman. Hozir mana. Shu multiradar ta'mir berishi kaskaddanmi deb kaskadni ham o'chirib ko'rdim-da. Меню настроек. Автоматически. Uzun. Экстра диапазон X. Скат. Включ. Skatni o'chirib qo'ydi. Экстра приглушение. Kaskad devoribdi. Mana yana shu hol. Pamir berib boshla. Mana shunaqa tutqanoq tutib qolyapti. Bitta bu emas, yuqorida aytganimdek ko'p partiyasida mana shunaqa holat bo'lyapti. Buni mijoz qanday qilib ishlatadi, men hayronman-da. Multiradarni o'chirib qo'yishimiz kerak. Bunday kamchilik bor. Buni olib ustida ko'p ishlash kerak. Aynan mana shu Doppler Pro'ning ustida. Baza bo'yicha mayli. 60. Mana. Снижайте скорость. Bu yer 70 joyi, baza bo'yicha ham kamchiliklar bor dedim. Bu yo'lning narigi chetida turibdi. Kamera ortdan. Piyodalar o'tish joyi. Neoline piyodalar o'tish yo'li. Har ehtimolga qarshi piyodalar o'tish yo'li deb ham ogohlantirdi. U oddiy kamera, mulaj desa ham bo'ladi, kamera, lekin Камера на 60. Снижайте скорость. tezligingizni chegaralangayapti. Mana yerda hozir mana yo'l belgisini oldiga sizlarga ko'rsataman. 200. Mana. Ana belgi turibdi, kaftarxona tugadi degan. Ortdan. Mana yana bitta aholi punkti boshlandi. Mana boyagi o'tganida Halqabod markazi bo'lganda 60 bo'lardi. Bu yer 70 joy.